Jinursun. Professor, kutkar meni iltimos. Jinursun. Professor. Oldu meni. Qaysi yigitni tanlagan bo'lardingiz? O'z yigitingizni tanlang. Xush kelibsiz do'konimizga. Do'konimizga xush kelibsiz. Xush kelibsiz do'konimizga. Do'konimizga xush kelibsiz. Qo'ng'iroq ovozini eshitishing bilan qo'lingni ko'tar. Xush kelibsiz do'konimizga. Barakalla. Endi chap taraf bilan. Do'konimizga xush kelibsiz. Endi o'ng taraf bilan. Xush kelibsiz do'konimizga. Xush kelibsiz. Do'konimizga xush kelibsiz. Xush kelibsiz do'konimizga. Do'konimizga xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Kerak emas. To'xtat. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi. Do'stlarim bilan uchrashuvim bor edi. Shunda ham ketyapman. Sigaret olmaysizmi? Yo'q, keragi yo'q. Shoshib turgandim. Xayr. Shoshmang, mana buningiz qolib ketdi. Rahmat. Kechirasiz, janob. Nega meni uyg'otmading? Shirin uxlab yotganingda. Juda sustaman. Hech qisi yo'q. O'zing yaxshimisan? Vazifalaring sabab uxlay olmading, shundaymi? Agar o'zingni yomon his qilsang, menga ayt. Ey, yo'q, hozir ancha yaxshiman. Sen esa ketishing kerak, xo'jayin. Sen hali ham shu yerdamisan? Ha. Shu rastadan ish boshladim. Rastanmi? Qachondan boshlab? Bugundan boshlab. Nima uchun? Bilmadim. Domshu menga yordam berishimni so'radi. Aha. To'g'risini aytsam, bu bir o'zim uchun qiyinlik qilar edi. Bu ajoyib bo'ldi. Men uchun emas. Hatto hojatxona uchun ham tanaffus yo'q. Bir o'zingni eplab olganingda hozir bu yerda bo'lmasdim. Haqiqatni shunday aytishing kerakmidi? Nima bo'lganda ham, sen bilan ishlashimdan xursandman. Do'stim. Men kimga gapirdim? G'aratdi. Ba'zi narsalar juda g'arati bo'lyapti. Hojatxona uchun tanaffus kerak. Tezda qayt. Hali ishlarimiz juda ko'p. 5 daqiqada qaytaman. Kechir. Allaqachon vaqt bo'ldimi? Ey xudoyim, o'zimni yomon his qilyapman. Ay, endi nima qilaman?
Hatta telefonum ham qolib ketibdi. Ey xudoyim, tashqariga bunday chiqolmayman. Ey xudo. Kings mendagi qisqachon kelardi? Ah, endi uni kutasan. Qancha kutaman endi? Kim o? Hey, 3 soniyaga eshikni ocha olasanmi? Hey. Rahmat. Uyinga ket va dam ol. Men o'zim ishlayman. Yo'q, men hozir yaxshiman. Birga ishlaymiz. Bu loyiq keldimi? Biroz g'alati emasmi? Hammasi uchun katta rahmat. Ochi emasmisan? Men ol buni. Bu nima? Muddat o'tgan mahsulotlardan biri. Shundaymi? Xohlamasang qaytarib ber. Nega xohlamas ekanman? Yo'q, keragi yo'q. Nega endi? O'zingni majburlama. Nega endi majburlar ekanman? Olaveraman. Yo'q, buni yo olmaysan. Yo olaman. Nima qilyapsiz? Dongxian. Salom. Men charchaganingni bilib bularni olib kelgandim. Xo'jayin, sen xudo qutqaruvchi deksan. Qara, sendvich. Nima? Qara, bu undan yaxshiroq ekan. Yo'q, men buni yeya qilaman. Hatto unda totgan bo'lsa ham, do'kon narsasini yegan ham yaxshi. Buncha mazali. Sen ham yeysanmi? Hissiyotlar do'koni.